barcha barchaga assalomu alaykum do'stlar sizlar ustoz oybek xo'p bizga savol berishgan ekan ya'ni eski transformatori amotkali svarkа apparat bilan hozirgi sварочniy inverter nima farqi bor degan savolni berishgan ekan bu savol meni sohamga va mani, mani yo'nalishimga to'g'ri kelgani uchun javob berishga tushuntirishga harakat qilaman eski transformatorli svaрchniy apparatimiz bilasizlar ko'p oladi va svetlarni o'ynatib tashlaydi и nima deydi og'irligi jihatdan ham katta aботка transformator hamma tushunadi transformatorni endi сварный инvertorga keladigan bo'lsak sварный invertorni prinsipi qanday svarkа варны invertorna ham transformator bor faqat kichina kichiklashtirilgan kichiklashtirilgan sababini hozir tushuntirib o'taman invertor bo'lib ishlaydi ya'ni hozir tushuntiradigan bo'lsam o'ziruvchan tarmoqdagi o'zgaruvchan tarmoq kuchlanishini o'zgaruvchan tokni o'zgarmasga aylantiriladi pостоянka qilingandan so'ng o'zgarmasga aylantirilgandan keyin kondensatorlar kondesatorf tranzistorlar orqali o'zgaruvchan tok chastotasi ellik gers bo'lsa biz постоянка qilib bo'lganimizdan so'ng chastotani ko'taramiz ya'ni oltmish yetmish k ko'tariladi chastota ko'tarilgandan keyin transformatorni avtomatik holatda gabarit kichikrlashiladi ya'ni quvvat oshib gabariti kichiklashadi чтобы chastota ko'tarilgandan keyin сerеный elektr yurchguchlar tez o'tadi va yaxshi tok beradi transformatorimizni gabariti kichiklashadi chastotani ko'tarilgani hisobiga endi tranzistorlar orqali o'sha chastotani o'zgartirib transformatorga transformator, transformatorimizga beramiz transformatorimiz kerakli toklarni chiqaradi va chiqishda yetmish oltmish kilo chastota o'ynaydi uni постоянка qilib biotar orqali keyin elektroo'tga svarka qilgani to'k chiqaradi ну что bu yerda asosiy prinsip chastotani ko'tarish chastotani ko'tarilgandan keyin transformatorni gabarati kichiklashadi kichiklashgani hisobiga ham baquvvat ham nima deydi kerakli toklarn chiqarib beradi masalan tarmoqdan to'rt besh kilovatt to'kni olib turib sizlarga yuz ellik amper ikki yuz amper uch amper to'kni chiqarib beryapti bu texnikaning eng yuqori cho'qqilardagi nima deydi konstruksiya o'sha inverter tizimi yaxshi tarmoqdan kuchl tokni ozroq oladi va chiqishga tokni ko'proq beradi o'shani hisobiga ham svetimizni lamпочhkalardi o'ynatmaydi transformatorimiz tokni tortadi tarmoqdan ham и chiqishga ham o'sha to'kni chiqaradi tarmog'imizda svetlar o'ynab xolodelniklar kuyib televizorlar kuyib ketadi inverterimiz shunaqa sistema shuni hisobiga farqi shunda shuning uchun ko'tarib yuriladi elektronik o'sha si chastotani ko'tarilgani hisobiga transformatorni gabariti kichiklashib ketadi va yaxshigina tok chiqarib beradi xullas hozirgi texnologiya do'stlar demak sварчный инверtor haqida qisqacha ma'lumot berdim videoyim yoqqan bo'lsa albatta layk bosib kanalimizga подписаться bo'lib bizni kanalimizni do'stlaringiz bilan baham ko'ring hozircha xayr sog' salomat bo'linglar agar o'z fikrlaringiz bo'lsa komentariyaga yozib qo'yasizlar degan umiddamiz hozircha